Maqsad shuki, bu idorani bir necha bo'limlarga bo'lib tashlash shart. Milliy xavfsizlik xizmati nomi inson davlat xavfsizlik xizmati ham. Odamlarda faqat qo'rquv uyg'otgan xolos va hali ham qo'rquv uyg'otmoqda xolos. Bular faqat jamiyatni qo'rquv ostida ushlab turish bilan shug'ullanishyapti. Davlat xavfsizlik xizmatini razvedka va kontrrazvedka bo'limini bu idora bazasida qoldirib, lekin nomini o'zgartirgan holda boshqa bir chiroyli nom berib, qolgan boshqarmalarini quyidagicha qayta tashkil etishingizni men so'rayman. Terrorizmga qarshi kurash boshqarmasi. Bu boshqarma o'tgan yillar davomida juda ko'p begunoh insonlarda, begunoh dindorlarda soxta ayblar qo'yib, hattoki o'zingiz tabiringizni aytganda stalbani ham olib borib qamashdi. Bu har bir qamalgan odamning orqasida ularning oila a'zolari, qarindoshlari, juda ko'p insonlar norozi bo'ldi va sizni oborgan siyosatingiz choralaringiz tufayli bularda juda ham ko'pi ochiqlikka chiqdi. Ularni sanab tugatib ham bo'lmaydi. Bu juda katta bir adolatli ish bo'ldi. Lekin bu yetarli emas. Terrorizmga qarshi kurash boshqarmasini, Ichki ishlar vazirligini terrorizmga qarshi kurash boshqarmasiga qo'shib yuborishingizni taklif qilaman. Ikkinchi taklifim DXX idorasi tarkibidagi korrupsiyaga qarshi kurash boshqarmasi bor. Bu boshqarma ham yuqorida aytganimdek, poraxo'rlikka qarshi go'yoki kurash olib boryapti. Lekin yetarli emas, umuman kifoya qilmaydi bu kurash. Shu sababli bu bosh prokuraturaning korrupsiyaga qarshi kurash boshqarmasi bilan birgalikda bu ikkala boshqarmaning negizida alohida yangi faqatgina prezidentga bo'ysunadigan antikorrupsiya qo'mitasi tashkil qilishingizni taklif qilamiz. Mazkur qo'mita tashkil bo'lmasa va u bosh prokuratura, DXX kabi idoralarning ta'sir doirasidan chiqib ketmaydigan bo'lsa, poraxo'rlikka qarshi kurash o'zini natijalarini bermaydi deb o'ylayman. Va keyingi taklifim, 3-chi taklifim DXX tarkibidagi tergov boshqarmasi bor. O'tgan 30 yil ichida qay minglab odamlarni aybsiz ayblanishiga, sudlanishiga, qamalishiga, yo'q bo'lishi, nogiron bo'lishi, umuman ularning qanchadan qancha qarindosh urug'lari yo'q, xalqimizda ko'z yosh to'kib, jigar barqon bo'lishi sabab bo'lgan tergov boshqarmasi. Bu boshqarma ham endi DXXning ta'siridan uzoqlashtirilishi kerak va bosh prokuraturaning tergov boshqarmasi, Ichki ishlar vazirligining tergov boshqarmasi, uchala DXXning tergov boshqarmasilar ishtirokida yangi tergov qo'mitasi tashkil qilinishi kerak va bu tergov qo'mitasi to'g'ridan-to'g'ri prezidentga bo'ysunishi kerak. Agar mana shu o'zgarishlarni qila olmasak, biz sudlar mustaqilligini ta'minlay olmaymiz. Sudlar mustaqilligini ta'minlay olmasak, inson huquqlarini siz talab qilgan darajada diniy erkinliklarni, siyosiy erkinliklarni, iqtisodiy erkinliklarni siz istagan darajada ta'minlay olmaymiz. Agar biz sud mustaqilligini ta'minlamasak va men aytib o'tgan siyosiy, iqtisodiy, diniy va boshqa erkinliklarni ta'minlay olmasak, bizga xorijiy investorlar yetarli miqdorda kelishmasligi aniq. Ular kelmaydi sud mustaqil bo'lmagan joyga, erkinliklar bo'lmagan joyga, korrupsiya rivojlangan joyga, davlat boshqaruv idoralari ochiq bo'lmagan joyiga hech qachon xorijiy investor biz kutgan darajada kelmaydi. Murojaatimda o'rda shuni aytib o'tmoqchimanki, menga bu
takliflarni berishimga turtki bahona shuki, men advokatlik faoliyatini amalga oshirishimga DXX tomonidan to'xtovsiz aralashuvlar, sudlarga aralashuv, advokatlar faoliyatiga aralashuv, boshqa faoliyatlarimizga aralashuv juda ko'p bo'lmoqda. Mana shu bahona men ushbu murojaatni tayyorlashga menga turtki bo'ldi.